Assalomu alaykum hammaga. Xolmanglar. Xolman. Mana Zo'rtog'iga keldim. Bugun mana galim. Zo'rtog'i kanali gani. Mana mana loyiha. Bizdan loyiha bo'lgan bitta savol bor. Xafa bo'lish yo'q loyihasi mana. Hozir avval baxtiyor chiqibdaligini bildim men bolalardan. Mana shu takizgan edi bizani xonamizda bor. Hozir meni hech kimdan ko'rmayaptida. Jasur xolman. Aka assalomu alaykum. Alaykum assalom. Bizmisan? Bugun meni galim. Ko'rasan shu birdek. Ha, ko'ryapman. Avval keyin ko'rasan. Mana bu bizni alqisdan bir qilib bir mana tashchisi. Mana xabar shonasi. Ozod xolman. Assalomu alaykum. Qormanglar. Bugun meni galim. Aftuna. Mana bayroq ko'p odam mana. Assalomu alaykum. Sanjar, Sanjar. Ha, yasab kelmading bayroqlar. Yo'q. Mana bizlar pitani, mana ovqatim maxtana bilan. Abror Baxtiyorovich. O'la be. Yaxshimisiz? Ha, rahmat. Qalay o'zingiz? Non yopdim, qoshim yonib ketdi. O'shancha o'zingiz olmayapsizmi hozir? Men o'shancha o'zim olmayapman. Bugun kimga keldi? Bugun sizga keldiz. Tiryoningizda. Tursan bayroqni. Bugun kimni o'rtoqsan? Bugun sen o'rtoqing. Yo'q. Sadir, sen yaxshi keldingmi? Senga farqi yo'q, o'g'lim. Sen YouTube yirsa bo'ldi. Mana shu gilamiz. Yini, bugun meni keldim. Tezroq yirsa bo'ladimi? Iloj boricha. Etib qo'ya olasizmi? Balki men amta nimadir olib olishim kerak edi. Hech nima olmaysiz. Nima? Nima qilish kerak? Yoki bu narsasini biz olib olaylikmi? Siz qatdan kiyingansiz. O'zingiz gabor? Bo'ldi. Bilasizmi? Faqat yuz gabordan yana bitta kiyim so'raysiz, o'zingiz yengi. Nimaga? Yana bassaymi? Yo, bassang bir bitta shart bir marta bo'ladi. Olayim. Ikki marta ham bo'lishi mumkin. Men xohlasam sizga uch marta bassanga sakrataman. Bugun kimga keldi? Bugun nafsi sizga keldi. Keldingiz. Galingizda qolasiz u mi? Aha, orqangizdilar. Voy, odam qo'rqib ketdi. Makregerlar, voy bu. Lekin ey, oni ertak meni oldimda bo'lar shuni. Muzika qo'yaveramiz, muzika Bugun meni keldim, oke? Brigada bilan. Bugun meni keldim, mana sizlar zo'r deyim, zo'r ishchilarda, zo'r texnik xodimlar, prodyuserlar. Mana assalomu alaykum. Bugun meni keldim, ko'rasizlarmi? Siz hozir ekskavatorchini ko'ndirib, aha, ekskavatorchini ko'ndirib, yer qazishingiz kerak. Lekin hech qaysi ulgurmayapti. Men mashinani eplam qayda olmayman. Shu godingiz bilan yana, shu godingiz bilan. To'xtang, bo'pti. Bugun kimga keldi? Yo, bugun sizga keldingiz. Bo'ldi, ketdik. Men hozir qanaqa qilib mashinani bermasa-chi? Endi siz bermasa nima qilamiz? Sizning muammoingiz. Bermasa ko'ndirasan. Bolalar sizlar qolib turinglar. Pul tilaymanmi? Men o'zim chaqira olaman. Imlayman. Ha, siz bila olmayman, nima unaqa? Yo'lecha. Ustalar qolmanglar, bugun meni keldim. Ustalar, sizlar shogird kerak, bugun meni keldim, tekinga ishlaydi. Nima qiling? Aylab ketdim shogird. Xo'z taylaymiz. Xo'z qaynatib, shubhat. Xo'z taylaymiz. Avlod Baxtiyorovich. Oyog'im tortayapti deb o'sha yerga de. Bugun meni keldim. Boshingiz 2000 ga berib turasizmi? Betra, oke, bugun meni keldim loyihasi. Sen mashinangizda bitta men to'la berish kerak, Abror Baxtiyorovich. O'yda o'tirib turasiz yonimda. O'yda o'tirib turasiz, qarashib turasiz. Bugun meni keldim. Baxtiyor aka, bezda qilib qo'ydik. Ana qolamiz o'tdan chiqib. Bismillah. Mana ushlab tur. Va. Mana qaraq qilib qo'yib qo'yib yubordim shu yerga. Endi olasiz shu yerdan. Bugun meni keldim. Bu qara texnika mo'jizasi, alohida xonasi ham bor ekan. Abror. Abror, bitta ming chorib tashlasangiz bo'ldi. Bo'ldi. Sog'. Bugun meni keldim. Bu
Kaç direyle stilet çıkarış mümkün? Kulağımıysam kim bitti? Ben geldim miydi? Vay ben maza kıldım. Yerde geldim sizi geldiniz mi olursa? Bugün ben geldim. Arkası devam et hadi. Yerde kim mi geldi? Yerde sizi geldiniz. Kaç tane yiyin? Böpte yerde geçen.